Demak, hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan yana men Roblox o'tkazman. Do'stlar, sizlardan bundan oldingi videomizda Robloxdan qanday qilib tekinga kiyim olishni o'rgatgan edim. Xabaringiz bor. Endi men bu videoni ikkinchi qismini olaman. Bugun sizlarga yana kiyim olishni o'rgataman. Bundan oldingi videolarda mana Class Quers'dan kiyim olishni o'rgatgandim. Endi buni ikkinchi qismini o'rgataman. Demak, buning uchun biz mana bu yerga kirib, More'ga kirib olamiz va bu yerdan Market mana bu yerga kirib olamiz. Savatchaga. Savatchaga kirib olamiz. Mana do'stlar, mana bu yerda do'konlar ochiladi, har xil kiyimlar bor. Endi biz postga kiramiz va free deb post qidirishni bosamiz va mana bu yerdan tayga free deb yozilganlarni istaganingizda olishingiz mumkin do'stlar. Mana bu yerda free junk Roblox bot bor ekan, mana bu yerda free Roblox, mana shunchasi free. Istaganingiz tanlasalaringiz bo'ladi. Mana men avatarim, mana boshimdagi kepka tanlab ko'ring, mana free deganlarni olsangiz bo'ladi. Masalan, mana Ritza. Mana. Qanday? Endi free pastdagi mana free'ni bosamiz. Buy bo'lsa 0 Roblox ko'rayotgan bo'lsalaringiz 0 Roblox turibdi. O'shani bosamiz. Tamom, mana bizning avatarimiz taq. Do'stlar, bo'ldi, mana bizning avatarimiz. Mana shu bizning avatarimiz. Mana shu yerda free deb yozilganlarni istaganingizni olishingiz mumkin do'stlar. Albatta videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Agar siz Robloxni bundan ham qiziqrog'ini bilishingiz uchun albatta kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Agar like bosib obuna bo'linglar. Agar shu video 100 mingta like yig'sa, men bu videoni 3-qismini olaman va sizlar Robloxda istagan narsangizni sotib olishingiz mumkin va Robuxni qanday qilib tekinga olishni ham o'rgataman do'stlar. Faqat like bosib obuna bo'lib qo'ymanglar do'stlar. Endi bilsalaringiz, mana Robloxda kiyib ko'rsa bo'ladi. Ba'zilar ishonmasligi mumkin. Masalan, qaysiga? Mana shunga kiraylik. Mana shu Classga kiraylik. Kirgan uchun tezroq kiradi. Ishonmayotganlar uchun albatta ko'rsataman. Mana hozir загрузка bo'lyapti. Do'stlar, albatta like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Bu 100% ishlaydi. Aytgancha onamdan qabul qilmadik-ku, aytgancha, esdan chiqib aytgancha. Mana kepkan olib qo'yganman, mana boshidan chiqib turibdi, ana kepkan. Qabul qilmadim, esdan chiqibdi. Uzr. Uzr do'stlar, qabul qilish esdan chiqibdi-ku buni. Oraya kiramiz, marketingga. Do'stlar, nima parol terishim kerak, shuning uchun ozgina yopib qo'yaman. Stop. Do'stlar, vaqtincha tanaffusdan so'nggi taxla oldim. Shunga parol qo'yganman, endi ko'rmanglar, yana telefon raqamim kiritilgan. Demak do'stlar, men taxladim, hozir o'yinga kirib ko'rsataman. Buning uchun sizlar like bosib, atiga obuna bo'lib qo'ysalaringiz bo'ladi. Bittagina tugmani bosib obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Tamom. Mana men. Mana. Kamina Kamton qanotim bilan zo'r turibdi. Va mana sakrayman. Do'stlar, bu 100% ishlaydi. 100% ishlaydi. Mana sakraman ko'rsataman. Yuraman, effekt emas. Effekt emas. Sizlar raqs ham tushib beraman, istesam bu emas raqschi. Qani, break dance-chi mana. Bu effekt emas do'stlar, faqat siz obuna bo'ling, obuna. Hop. Bu bitta Bitta tugmani bosinglar. Tamom, do'stlar, bundan ham qiziqroq videolar chiqadi. Iltimos. Iltimos, do'stlar, faqat obuna bo'linglar, bo'ldi. Demak, faqat obuna bo'linglar. Do'stlar, sizlar obuna bo'linglar. Men bundan qiziq videolarni chiqaraman. Sizlar faqat obuna bo'lib qo'ysalaringiz bo'ldi. Relax, osonroq tilaymiz, tezroq. Mana men. Cho'tki qilib o'ynayman mani. Ready, set, go! Do'stlar, raqsimga baho ber. Xato ketdi. Qani. Tushirtirma, ko'ryapsizlar. Bu hech qanaqa montaj emas. Albatta obuna bo'lib qo'ysalaringiz bo'ldi. Va men bu videoning 3-qismini ham chiqaraman va kommentariyada Roblox deb plus yozib qoldiringlar. Roblox i plus. Va albatta do'stlar, kommentariyaga albatta linkingizni ham yozib qo'yinglar. Men albatta sizlar bilan o'ynab ko'raman. Faqat obuna bo'lganlar albatta obunani bosib qo'yinglar. Va men albatta siz bilan o'ynayman birgalikda. Va sizlarga qaysi video qiziqligini yozib boringlar. Taksichimi, otishmami, ana Robloxda qanday kiyimlar olishmi, Robloxning sirimi, yo shu kampir shohmi, cholmi, sizga qaysi videolar qiziq? Buni kommentariyada yozib boringlar albatta. Men albatta o'qib qaysi o'yin ko'proq ovoz yig'sa, men albatta o'sha o'ynayman va albatta obunachilarim bilan o'ynayman. Buning sizlar obuna bo'lib like bosib qo'ysalaringiz bo'ldi. Bitta ukamiz bor, Mustafobek 68, Mustafa 68 so'radi mendan, aka tashang birga o'ynaylik deb. Nikim Mustafa 68 dedi. Bo'ldi ukam dedim. Shu 100 ta obunachi bilaman dedim. Keyin fikrim o'zgartirdim. 100 ta obunachiga albatta yetamiz. Men obunachilarim bilan birgalikda jonli efir o'ynayman. Hozir o'ynayman. Demak, baribir hozircha nikingizni tashlang. Agar qaysi o'yin ko'proq qilsa, o'sha o'yinni birgalikda o'ynayman. Albatta jonli efir ham olib boraman. Albatta shuning uchun obuna bo'lib like bosib qo'yinglar va Robloxning shunday sirlarini bilib olinglar. Obuna bo'linglar, bo'ldi. Obuna mendan qiziqarli videolar. Mana shuni to'g'risini aytinglar, bilmagandingizlar, lekin mana shunaqa narsa borligini Robloxda. Ko'pchilik biladi, ko'pchilik bilmaydi. Agar shunday narsalarni bilmoqchi bo'lsangiz, albatta kanalimga obuna bo'lib like bosib qo'ying. Ha, like bosmadingizlar lekin do'stlar. Bosmadingizlar lekin. Iltimos, bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lmadingizlar lekin. Obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Obuna bo'lib qo'yinglar tezroq. Tezroq 1000 ta obunachiga erishaylik. ABC bilan tezroq birgalikda o'ynaylik. Do'stlar, iltimos obuna bo'lib qo'ying. Do'stlar, men challenge o'tkazganman. Qaysi obuna bo'linglar. Shu obunachilarimning qaysi biri hamma videolarimni kuzatib, hamma videolarni like bosib, komment yozib, obuna bo'lgan inson bilan birgalikda men jonli efir olib, yo uni uyiga borib yoki shu onlayn birgalikda Roblox o'yinini o'ynayman. Albatta nikingizni yozib qo'yinglar do'stlar. Xayr, salomat bo'ling. Agar bundan-da qiziqroq videolarni ko'rmoqchi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib, kommentariyaga Roblox plus deb yozib yuboringlar. Men albatta buni o'qiyman. Bundan qiziq Roblox, bundan ham sirli joylarini va qanday qilib tekinga Robux olishni bilmoqchimiz, unda kanalga obuna bo'lib like bosib qo'ying. Xayr, salomat bo'ling.